asosiy tarqatganda savollar bo'lyapti, tushunibdi. Savol ba'zida xonadonlar yetimdan boshqalar ham bo'ladi, amakisini ayollari bo'ladi, endi erkaklar o'tib ketgan. Bu oilaga taalluqli bo'lmagan. Biz ham shunday yeb qo'ysak, yetimni haqini yeb qo'ygan bo'lmaymizmi dedik. Ko'p savollar bo'ldi, tushunib. Endi yetim yetimni qarab turgan odamlar bo'lsa, ularga joiz bo'ladi. Yetimni boqib turgan odamlar, ularga qarab turgan odamlarga Alloh taolo ma'ruf yo'l bilan yeyishlikka Qur'onda ruxsat bergan. Ma'ruf yo'l nima? Haddan oshib ketmaydi-da. O'sha zarurat bo'lib qolganda olishligi, yeyishligi, iste'mol qilishligi mumkin. Yana shuninga ilovatan hozir bir guruh, xayriya guruhi yugur-yugur qiladi, benzin quyadi, kimdir uyida muhtojligi bordi, lekin xizmat qilmoqchi. İş yo'q. O'sha odamni ishga tayinlab, umumiy summadan unga oylik ajratsa ham bo'ladi. Chunki shu xizmatda ichidagi odamda o'shani xizmatiga oylik ajratmasangiz, ish bitmay qoladi. Saviyali, sifatli ish bo'lmay qoladi. Shuning uchun unga ham oylik bersa bo'ladi. Va albatta yetimga boqib turgan, qarab turgan odamlarga ma'ruf yo'l bilan o'z haddlarini bilib iste'mol qilsa joiz. Yetimning molini yegan bo'lmaydi. Bitta qozon ovqat qilgandan keyin iloji qozonimiz bitta deb so'kib o'ylanib yotdim.